Ozodbek va men bugungi videoda Ozodbek do'stim bilan video olaman. Ozodbek, gapirib qo'y. Salom, salom, assalomu alaykum YouTube'dagilar, yaxshimisizlar? Biz hozir Azizbek bilan ikkalamiz video olamiz. Давай, let's go. Let's go. Unda qaysi birini birinchilikda o'ynaymiz? Xo'p, mayli uchun mayli. Mana shu bo'lay qolsin. Давай. Let's go. Go, Ozodbek bilan o'ynayman. Bir. Ket, ket. Ay, yo'qol. Qayerdan boshqaradi? Yo'qol. Давай, давай. Yo'q, давай. yo'q. Yo'q, yo'q. Yo'q. No, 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 no. Yo'q. Yo'q. Ё-моё, ё-моё, gol taq. No, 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 no. Gol. Gol. No, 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 no. Gol, gol, gol. Yo'q. Yo'q. Yaxshi. Gol. Gol emas. Qayt. Gol. Qayt, qayt. No, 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 no. Yo'q. Бля. Gol! Do'stlar. Do'stlar, men ko'kmen. Ko'k yurakdir. Ikkina yetdi. Ko'k yutadajekdir. After no goal. I? Yaxshi. Do'stlar. Bo'ldi, afsuski, endi boshqa o'yin boshlaymiz. Unda men tanlayman. Azbek tanlaydi. To'xta, o'zi tanlab beradigan o'ynaylik qani. Mayli, давай. Go. Go, let's go. Play. Давай, go, do'stlar, like bosib obuna bo'lib qo'yamiz. Okay. Hoppale. E. E. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ah. Ozodchik. Ah. Voy, Ozod yutadi. Ozod jimgin. Video ketyapti, Ozod. Va man, do'stlar. Yo'q! Yutdi. Exit. Man. Do'stlar, men yutmoqdaman. Bo'q deyapti. Azbekjonni qoldiraman. Bo'qdi! Yutdi. O'zi narsa. Давай, mashina. Давай, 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 давай. Bir, ikki, uch, ketdik, ketdik. Bu yoqda aylanish kerak edi, Ozodbek. Qachak. Aa! Men bir. Qachak kallangga. Azbek yolg'on changal gapiribdi. Men yutdim. Bo'q deyapti. Afsuski, do'stlar, Azbek nima yutib qo'ydi? Men bunaqa o'yin o'ynamaganman do'stlar. Men ham o'ynamaganman. Bu yolg'on aytyapti. Bu har doim o'ynab kelayotgan o'yini. Men yutdim. Ura! Yaxshi, yaxshi. Wow! Nima bu? Bilmayman. Bish. Dishk. Dishk. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bilak. Tibir. Voy, do'st. Voy, do'st. Ozodni boshiga uramiz. Voy, apres. Yaxshi. Men boshimga urish kerak emas. Men sen boshimga urish kerak. Bani qolyapsan-ki. Ura olmadi, gel, gel. Ura olaman, bo'q deyapsan. Sen bo'qmayapsan. Yaxshi. 25-11 qolyapti, xo'rlandi. Xo'rlangan xo'rlangan. Voy, dod, tegmay tur. Yutding. Yo'q. Nima to'xtatib Yo'q, qo'yding? yo'q, yo'q. Давай, mana. Go. Go mi? Go. Давай, go. Ma. Ye. To'xtab tur, menikida qot. To'xtab tur, to'xtab tur. Ah, qo'lim. Qo'lim. Qimirlamayapti. Bile. Almashaylik. Qo'lim yomon ana bo'ldi hozir 1 minutda. Ha, video yana boshlandi. Давай. Endi yetaraman. Ey, Qo'lingni ol, ana qo'lingni ol. Oy, itaradi bacha, itaradi. Bile. Qaytadan, let's go. Men, yacha. Watch out, Watch out, watch watch out, out. watch out, watch out. Ah, yaxshi birov. Man, watch out, yeah. Watch out, Watch out, watch out, watch out. watch out. Ey, bile. Dot, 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 Watch out. dot. Oy, da, bo'ldi, qoldim. Va Azbekni xo'rlataylikman. X0 o'ynaysanmi? Давай, Let's go. давай, bos. Men birinchi. Men ko'kman. Men ko'kman. Давай. Hasan qiz bosdi. Давай, bos. Bos. IQ1000. Bo'q Хорошо. deyapti, bo'q deyapti. Qaytadan. Qizilman tuk. Day, bos. Bos. Ozod o'zini qopqoniga bosishdi. Mayli, mayli, men nechta o'yinda yutib kelayotganimni ko'ryapsizlar. Va boshladik. Ne? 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 IQ. Me. Ne? Me. Ё-моё! Okey, давай. Ne? Man. Давай urding o'zing. O'zing qil. Ne? Me. Ne? Me. Ne? I. Ye bile. IQ 1000. Oxirgi o'yin va let's go. Yaxshi. Man kim nima o'ynayapsan? Azbek qoldi bolalar. Anaqasiga Yolg'on o'ynayapti. ko'z o'zlari ko'rib turibsizlar. Ha. Va o'zlari Tez, tez. va o'zlari O'ynama, dinla qil. Yolg'on qilib. Xo'p, mana, давай. Yana bitta futbolmi yo championshipmi? Bizga farqi yo'q. Давай, slap. Go, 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 go. Ah! Yaxshi. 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 Qanday o'ynashini tushunmadim. Bos. Ozod Men tushunmadim. o'zingdan o'zing mayli. Ozod tushunmabdi. Endi hozir o'zimizni o'yinga o'tamiz 2 kishilik. Xo'sh do'stlar, Ozod like bosib obuna bo'lib qo'yishni so'ramaysanmi? Like bosinglar va obuna bo'linglar. Biz va 2 kishilik futbolni boshladik. Bir qo'lingda ana o'qitsang. Давай, go. Mana birinchi gol. Va hozir do'stim bilan boshladik. Давай. U ana o'qiladimi? Mana. Давай. Boshla. Man uraman, u aylantiradi. Voy, kuchukcha qildi-da. 70 darajali gol. Yaxshi, tutib qoldi. Ah, qayta boshlaymiz. Go. Like va obuna bo'lib qo'yinglar. Mana birinchi gol. Go. Va ikkinchi gol. Yaxshi. Va uchinchi gol. Давай. Va to'rtinchi gol. Yaxshi. Biz hali Minecraftdan o'ynaymiz do'stlar. Ha. Va 5 gol. Va 70 ga ketdi. Yeah. Farqi yo'q do'stlar bizga. Hop, mana. Mana do'stlar. Mana. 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 Ko'ryapsizlarmi? Shunaqa o'yin uchun like bosib obuna bo'lish kerak, do'stlar. Albatta. И bitta anavi past. Давай, давай. Да, let's go. Yana bir marta o'ynaymiz, keyin boshqa o'yin o'tamiz. Да, yaxshi. Yaxshi, Ozbek. Bizlarda juda ko'p o'yin bor, yaxshi. Yaxshi. Давай, Ozodbek. Молодец. Да, do'stlar, mana ko'rayotgan bo'lsanglar. Молодец. 70 darajali. Gol. Voy, yana bitta 70. Давай, Ozodbek, o'zingiz harakat. 40. Ozodbek o'zi harakat qilmoqda va ozgincha qoldi, do'stlar. Ozgincha. Davom etamiz, yaxshi. Yaxshi. Ko'rdinglarmi, ворота bonni qanaqa nima qilib tashladi? Kuchuk qilamiz. Да. Koptokni izidan yugurgan Во, kuchukcha. Молодец. Чётки. Ko'taramiz. Yaxshi. Bu yoqqa tepasi. Voy. Ozgincha, ozgincha, ozgincha. Va Yaxshi. voy, 50 ga bo'lmadi. Ay, afsuslanmaymiz. Hali jonimiz yana bitta bor. Да, ketadi. O'lsak lekin ketadi. Va albatta. Yetadi, ketadi, ketadi. O, 40 darajali gol. Voy, Gol, 40 darajali gol. Rekordimiz sizlar bilmaysizlar. Hozir Hozir ko'rsatamiz. ko'rsatamiz. Voy, yaxshi. Bitta. Yaxshi. Давай, Ozodbek. Давай, olg'a. Voy. Hozir sizlarga Sizlarga rekordimiz mana 1165. Да. Hozirgi rekordimiz 503. Unda keyingi o'yinga ketdik. Xo'sh, do'stlar, keyingi o'yinga o'tdik. Siz like bosib obuna bo'lib qo'ysangiz, Ozodbek bilan ko'proq o'yin chiqadi. Birinchilikda Ozodbek, siz давай. Bos. Meni navbatim va like, подписка bosib qo'yishingizni so'raymiz. Давай, bos. Va boshladik. Hoppale. Voy, men bilmayman bular tushishini. Ha, endi tushundim. Bo'ldi, bo'ldi. Ha, Ozodbek. Ana. Давай. Ana. Ana endi bular lavaga ham bizlarni ham chopolmaydi. Avval. Biz ancha paytdan beri o'ynab 90-levelga kelganmiz. Ana endi Azbek ham o'ynaydi. Да, do'stlar. Xo'p. Biz qayerlaymiz deb o'ylaysizlar, taxmin qilinglar. Hozir levelimiz yo'q, ko'ryapsizlarmi? To'xtanglar. Sizlar bizani levelimizni ko'rishni xohlasanglar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. 1 2 3 91-level ko'ryapsizlar. Keldik. Go. Go, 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 go. Hozir, do'stlar. Mana bu nima? Ha, go. Go. Bunda nima qilinadi? Menimcha, nima qilib qo'ydim, do'stlar? Aytgancha, bizlarni qayerlik deb o'ylaysizlar? Arilar ham jinni bo'lib qolibdi. Va do'stim yutdi. Endi Да. men navbatim. Ozodbek do'stim bilan 100-levelgacha o'ynaymiz va agar ham boshqa o'yin boshlaymiz. Next, next nimaga boshlanmayapti? Ha, hozir, do'stlar, reklama chiqib qoldi menimcha. Ha, hozir. Xo'p, do'stlar, ba'zi sabablarga qaraganda texnik to'xtalish qildik. Unda давай, Ozodbek do'stim, давай. Va men boshladim. Ki ana. Arilar endi umuman ham o'tolmaydi. Yo'q. Ozodbekni kallasi ishlar ekan. Ozodbek legenda deb kommentda yozib qoldiringlar, do'stlar. Ha, do'stlar, men uchun bitta like, bitta подписка hech bo'lmaydi-yu. Endi meni navbatim, Ozodbek. Ha, endi Azbek jo'ramizning navbati. Xo'p, unda boshladik, xo'p. Hozir, do'stlar, mana bunday qilsa bo'lmaydimi? Yo'mayo, do'stlar, ko'ryapsizlarmi? Arilarni o'zim tuzog'iga tushirdim. He he. Endi ular meni oldimga kelisholmaydi. Молодец, Azbek jo'ramning kallasi zo'r ishlaydi. Unda 3 sekundlik reklama yoqmaydi siz. Да. Ha, endi men navbatim va Va mana. Tepasida men, pastdagisi Ozodbek. Ozodbek mendan katta, ammo jo'ra deb gapirma. Yo'q, yo'q, Voy, voy, yo'q, voy. yo'q, yo'q, yo'q. Yo'y. Afsuski, birinchi urinishda qoldik. Endi ikkinchi urinish. Давай, Ozodbek, o'tasiz. O'tasiz. Siz meni do'stim ham akamsiz. Давай. Mana texnologiya. Texnologiya, do'stlar. Texnologiya deyiladi-yu shunday. Mana endi Azbek jo'ramizning navbati. Ozodbek. Bitta mani o'rnimga ham bitta ularni. Ya, o'zingiz o'ynab bering, siz o'ynaganingiz baribir boshqacha. Mana, hurmatni qaranglar, do'stlar. Xo'p, man bunday. Qani? Voy, voy. Shunday ham harakatlar ishlamadi. Ko'rdinglarmi, do'stlar? Azbek IQ, Ozodbek legenda deb kommentda yozib qo'yinglar. Qani, So'rab Ozodbek? qolamiz kommentda yozishlaringizni va meni navbatim Давай, o'ynash. Ozodbek. Voy. Va boshladik. Ozodbekka qiyini tushibdi. Voy. He. Mana texnologiya. O, texnologiya. Xo'p, biz endi 90 nechinchi, voy, reklama chiqib ekan, do'stlar. Shu 3 sekundlik reklamalar yoqmaydi. Xo'p, mayli, endi biza nechinchi, 97-level. 3 ta level qoldi. Endi meni navbatim. Ozodbek, bitta anavi obunachilarimga bitta anavi qilib qo'ying. Like va подписка bosib qo'yishlarini so'rayman, iltimos. Mana Ozodbek akam aytib bo'ldi. Endi bunday qilamizda. Hoppa. Hoppa. U ana, do'stlar. Ana endi men umuman lavaga ham yiqilmayman, arilardan ham qutuldim. Hop, Ozodbek, bu voy, a farqi. He, men bu uchun o'zim qilib beraman. Va ularga, sizlarga zo'r reklama ko'rsatib beraymi? Mana. Mana, do'stlar. Ozodbek unaqa emas lekin, Ozodbek. Ya, просто hazil, bu hazil, hazil. Hazil bu. Bittasi Ye, arilar yutib qo'ydim shunday ham. Ye. Ye. Yutdim. Wow. Lekin bunday qilamiz, bunday qilamiz. Bunday qilamiz. Do'stlar, bu sizlar o'ylagan narsa emas. Ammo bu sizlar o'ylagan narsa. Bizni yomon bola deb o'ylamanglar, do'stlar. Ozodbek, kulmang. Kulmang, Ozodbek. Unda Voy voy voy, voy, yutib qo'ydi. Va oxirgi o'ynashimiz. Voy, buncha qiyin bu, Ozodbek, sizga ishonaman lekin. Bilarni yer tishlataman o'jil. O. Ana. Voy, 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 man O'tolmaydi, o'tolmaydi. Voy, Ozodbek. Ha, mayli. Endi kalla ishlatamiz. Ye! Bunday o'ldirib qo'yaptimi? Hay, endi ko'rasizlar. Ye! Yo'q. Qanday qilib Bu bolalar? arilar kuchaygan, do'stlar. Ha, Oxir yaxshi. Yaxshi. Juda Arlarni zo'r. tutib qo'ydi. Ha ha ha. Va endi na boshqa o'yinga o'tamiz. Boshqa o'yinda sizlar bilan ko'rishamiz, bolalar. Xo'p, do'stlar, bu o'yinimiz bu koptokchani har tomonga yuritish kerak. Давай, Ozodbek, qani? Odamlar bilan o'ynab ko'ringchi. Ozodbek yangi kirdi, qarang. Bunday qilib boshqarasiz. Aha, xo'p, bosdik. Let's go. O'sha sariq sariq. Oh, yeah. Do'stlar. Men endi kirganim uchun men qolyapman, do'stlar. Ustimdan kulmaysizlar endi. Qani, o, ana toshlardan qoching, Ozodbek, sariqchadan bosasiz. O, mendan zo'r tushunganlar. Xo'p, Ozodbekni bilag'on deb o'ylaydiganlar. Endi do'stim o'ynasin, Qazbek do'stim, eng Qani? biladigan do'stim. Qani, boshladik. O. Hop. Ketdik. Bu do'stim texnologiya bo'lib qo'ygandi bu do'stimga. Hop, do'stlar, hop. Hoppala, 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 hoppala. Mana ana shu tezligiga bitta like bosmasangiz Да, bo'lmaydi. Do'stlar, like, like, like. Sizlardan hech nima ketmaydi. Like tekin, do'stlar, like tekin. Bosib qo'yish tekin lekin, do'stlar. Uy, ya. Ko'rdinglarmi, chaqmoqdek Oy oy, tezlashib ketdi. Do'stim yomon bo'lyapti, o'jal. Ay, zato. Xo'p, mayli, endi boshqa o'yin o'tamiz sizlar bilan. Xo'p, ketdi. Ozodbek do'stimni ana kallasiga, akamni, Ozodbek do'stim akamni kallasiga ana kelib qo'ydi. Granini yukla dedilar. Сразу sizlar uchun yuklab tashladim. Buning uchun like, obuna, давай, ketdi. Ozodbek akam endi o'ynaydi. Biz boshlayapmiz, do'stlar. Mazza qilib neslar olib kelinglar. Да. Necha marta o'lsak ham mayli, sizlar uchun o'laveramiz, tirilamiz. Yarkisini sal-pal balandroq qo'yamiz. Ha, To'liq shu. qiling. Bo'ldi, go. Ana endi sizlar ham ko'ra olasizlar. Nima Mana deyapti? do'stlar, 5 kundan keyin 5 marta o'lsak nima bo'lar? Keyin qaytib o'ynayolmay ekanmiz. Mana birinchi bo'lib neslar ochamiz. Qani? Voy, bunda eshitmas ekan. Vo, mana nimalar bo'lishi mana yozilgan ekan. Xo'p, mayli, ketdi. Do'stlar, yegan ichgan narsa keltirib oling. Sizlar uchun от души ana shu narsamizni yiqitib beraman sizlar uchun. Grini kelsa kelsin, tamom. Voy, ana keldi. Ana. Endi stol ichiga tushing, tushing. Ana endi biz ustol tagiga kirmasak bo'lmaydi. Hozir Grini keladi. Hozir Oyog'im kutib tovushi turamiz. eshitildi. Tuq tuq. Ha, albatta do'stlar. Grini albatta keladi va kelmadi. Mayli, yaxshi. Kelmagan bizga omad bo'ldi. Nimaga buni olib bo'lmayapti? Hay, yuring. Mayli. Eshikni ochamiz. Qani, eshikni ochamiz. Biz ham shuni ham narsalar topmoqchimiz. Ketdik. Vo. Let's go. Wo. Grinini vannasi. Ya, yaxshi. Miltiq, do'stlar. Miltiqni tekin topib oldik, do'stlar. Yaxshi. İyi, miltiq emas ekan. Miltiqni teki bu, do'stim. Sen bilmaysan-da. Yo'q. Ha, Daraxt-ku. Daraxt emas, do'stim, miltiqni ko'ti bu. Do'stlar. Arqa tarafda. Ye, bunday qo'l Yo'q, so'kinma, so'kinma. Jonim. Vash, qo'limizdan tushib qoldi-yu. Voy. Mana ochildi. Kirib, kiring, kiring. Qochdik. Ya. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Qoch, ketdi, ketdi. Ketdi. Ketdi, ketdi. Ozodbek akam hozir o'ynaydilar. Давай, go. Endi yuklay olishimiz, endi o'ynaymiz. Да. Hozirgi bu yugurmayapti cho'tan. Настройка sini bittani to'g'rilab olaylik. Bitta joyga kirib oling. Ozodbek aka, Xo'p, yo'q, xo'p. to'xtatmang. To'xtatmang videoni. Xo'p. Bitta joyga borib kirib oling. Xo'p, ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. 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 Xo'p, Hozir ko'taraylik, qani. Va bo'ldi. ko'tardik, okey. Да. Ana, yugurishimiz tezlashdi. Ana endi. Bu miltiqmi anu? Yo'q, yo'q, yo'q. Ya, miltiq emas u. Rogatga miltiq bo'lganda zo'r bo'lardi. O'q ham kerak lekin unga. Uni tashlab yuboring. Yaxshi. Voy, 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 voy. Mayli, hay, Grini kelsa kelsin. Qochamiz Grinidan. Да. Grinidan qo'rqgan joyimiz yo'q, bolalar. Ketdi. Biz qo'rqishga kelmaganmiz. Да. Nimadir bor ekan. Nima ekan bu? Hozir. Nima bu? Ye, bile. Ha, bo'ldi, bo'ldi, tushundim. Uzr so'kinganim uchun. Bu ana bu eslasangizlar bitta momachani rasmi bu, bilsangizlar. Bobocha. Momacha. Momacha. Да, bo'ldi. Voy. Voy, tushib qoldi. Mayli. Kerak. Ye, Voy, kalit. kalit. Yaxshi. Ya, ichib qo'ydim. Do'stlar, kalit olinmayapti. Nima Bu bu? quvvat bu. Ha, mashinaniki, mashinaniki. Grini kelsa kelsin. Grini bilan o'zi kelishmoqchiman. Kelishmoqchi. Yani ko'rishmoqchiman deydi. To'xta. To'xtangchi bitta va. O'zidan, o, mana, let's go. Yo'q, narkisini ham ochib ko'ring. Narkisdan ham narsa bo'lishi mumkin. Buni tashlab. Hamma narsam sherik yig'sammi yo? Да. Vay. Yo, kol tikan qo'ygan texnologiya. Xo'p, mana shu yoqni eslab Ya, qoling. ishni yo'q. Bo'ldi, shu yoqda hamma anular ikkalasini ham qo'yib keting, chunki Yo, bu mashinaniki bo'lishi ham Yo, mumkin. pastga tushingchi, pastda bitta anu bor edi. Mana shu yerdan ochsa bo'ladi deb bilaman. Ya, ana. Ana, Grini. O'tir. O'tiring aka. Ketdik. Ketdi. Faqat turib olmangda. Shu. Sekin yurib boramiz, do'stlar. Chunki Granny iflos, u xohlagan ishini qila oladi. O'tiring. Nimagadir баг bo'lyapti. Ha, tiqilib qoldi-yu. Yo do'stlar, баг bo'lyapti. Hozir 1 minut. Ye, Yi, pastga tushib ketdilar. I, nima 5 шуруп kerak oltinchi. Ay, ey, o'tiring. O, Ye, motion yo'q-ku. Deyapsan. Ey, o'shani ochib ko'ringchi. Balki mashina kalit bo'lishi mumkin. Voy. Nega? I, bu yoqda ham imkoni bor. Shu yerdan o'tish kerak manimcha, o'tiring. Faqat shu Grannysiz ko'ryapti deb o'ylarkanda o'tirib yuring. Ha, chunki tiqilib qolishingiz mumkin. Ye, mana bu yerda ham eshik bor ekan. Eshik emasmi? Ey, eshik emas ekan. Hop. Hop, tepaga chiqaylikchi. Shu moshina topib olsak yaxshi bo'laydi. Ye, ko'cha chiqdi. Ha, anavi Grannyni o'ldirish kerak bu yerda. Mana bu yerda Granny bizlar o'ldirishi mumkin. Да. Chunki 5 kun ichida o'lib qolsak, Granny bizlar o'ldiradi. Да. Да. O, bu yerda nima bor? Hech nima. Ye, yoshilsa bo'lar ekan. Bu yerda. O, kalit balki shu yergadir. Voy. Voy. Reklama ko'rishga majburmiz do'stlar. Hava. Sizlar uchun reklama ko'rib ham majburmiz. Qani? Okey. Kalit kerak ekan. Ha, sariq kalit kerak ekan. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi. Endi Qayta ko'raylikchi kalitini. Endi Kuchugi uyga. Dog anavi. Ha, to'ppa-to'g'ri. Jo'ramam tushunadi, salpa. Salpa? Zakonni tushunadi do'stim. Do'stim. Jiyanim desangiz ham bo'ladi. Ukam desangiz ham bo'ladi. Ha, ukam, yaxshi. Ye, bilaman bu yerni. Man tortish kerak. Yana bir reklama, ama nima bu? Ana Grannyni, ana unisiga ham faqat reklama qo'yib tashlaganmi? Nima balo? Tushundingmi nima? Darsda kerak ekan, okey. Hamma ana ularni yig'ib Ha, kelish kerak. Demak, hamma videolar ochib ko'raversak, biz qanday qilib Grannyni yutish bilamiz. Do. Reklama ko'rishga majburmiz. Drop. Nima ochmayapti? Oy oy oy. Eshik oching. Right, bu eshik ochilmay ekan demak. Mana. Kalit oling. Kalit kerak, kalit. O, mana. Voy oy oy. Texnologiya. Kallamni ishlaganiga qaranglar, meni kallam ishlamadi. Xo'p, bu yerda nimadir bor. O? Grannyni rasmimi? Ha, bu yana bir bo'lagi. Ana nart bo'lagini kira qo'yib kelgandik do'stim. Voy, esdan chiqib qoldi. Voy, tepada edi menimcha. Bu yoqda ham narsa bor ekan, orqada. Ya, bu o'zi. Ha, bu sitcha bu. Mashinaniki, mashina. Do'stim eslab qol, she'rdan topa olamiz. Bo'ldi. Granny muncha bizdan sezaveradi. O'zi yo'q. Bu yerdan ular. Voy, biladi. Biz ana unga tushdik. Voy. Tiring. Mashinadan topib olgandik. Ha? Yer tashladikmi? Keroda tashladik. Yo'q, nariyoqqa tashladik. Bilamoqdi. Yo'q, bu yerdan topdik. Hozir Granny kelib qolsa, O'ldik. Shu yoqqa tashladikmi? Yo'q. Ha, yo'q. Shu yoqqa qo'yib keting. Shunda o'lsak ham shu yerda bo'ladi. Ha, mana Shu yoqqa tashlash kerak o'zi hammani ularni topganlarimiz. Do'stim kallasi ishladi. O'z do'stimni har Mana doim kallasi ishlaydi. Shu yerdan topuvdik. Shu yerlarga tashladimmi? Ye, Kalit bilan bitta joyga tashladik shu yoqqa menimcha. Shundaymi? Hozir do'stlar, video cho'zilib ketdi, yarim soat bo'lib ketdi. Videoni tugatishga endi anavimiz majburmiz. Albatta. Keyingi hozir do'stlar, keyingi ananda. Shu videoga 50 ta layk qilib bersanglar, bu videoni ikkinchi qismi ham chiqadi. Barchangizga rahmat, salomat bo'linglar. Sizlar bilan Azbek va Va Ozodbek xayrlashadi. Xayr. Like, Подписка.